Hayraton bandargohida baliqchilarning qo'llari qo'llariga tegmaydi. Ko'plar Omdaryo bo'yiga aynan baliq xo'rligi uchun kelishadi. Bura kelamiz o'ltiramiz baliq yeyamiz burda, ko'p yaxshi qobli beradilar burda. Misol o'ri bular bura farqlar, bura ham tabiiy, ko'p nimaday qushaydilar, yaxshi undan maza sharlarda ko'proq g'at qilib, nima qilib g'at qilib, bura ko'p tabiiy qushaydilar. Baliq yeyamiz undan qissa qilib, urishqanlik qilib, maza qilib o'tiramiz. Hududdagi osoyishtalik ham Hayratonga sayr sayohat uchun kelayotganlar sonini oshirgan. Ba'zilar tabiat qo'ynida hordiq chiqarish bilan dunyo tashvishlarini bir muddatga unutishlarini aytishadi. Hayratonga bu tafrih uchun har oyga har hafta bir tafrih uchun kelamiz, bir sayohat bo'lsin, bu tabus xush bo'lsin. Shu ham deyolamnam. Dam oluvchilar orasida yoshlar ham, oilalar ham bor. Ular faqat Mazori Sharif emas, balki boshqa viloyatlardan ham kelishadi. Hozirda biz bu yerga kelib turamiz. Bu joylar orom. Shuning uchun hamma rohatlanib ketadi. Ayollar o'z oilalari bilan kelib, hordiq chiqarishadi. Hayraton amniyati mas'ullari hududning borgan sari ommabop dam olish markaziga aylanib borayotganidan mamnun. Hayraton shaharchasi va bandargohda amniyat masalasida biron muammo yo'q. Bu yerlar butunlay xavfsiz. Yagona Hayraton bandargohi emas, balki Mazori Sharif mana bu markazda joylashgan Hazrat Ali ziyoratgohi Balx viloyati uchun asosiy ziyoratgoh va yo ham dam olish makon sanaladi. Bu yerga har kuni o'nlab odam sayohat va ham ziyorat uchun kelishadi. Bundan tashqari Balx viloyati Balx ulusvorligida ham ko'plab tarixiy obidalar va ziyoratgohlar mavjud, lekin u yerda xavfsizlik yomonlashgani sabab hozir odamlar borishmaydi. Hayot Shaybon, BBC, Mazori Sharif.